doira yuzi sektor va segment yuzi biz bugun doiraning va sektorning hamda segmentning yuzini topishni o'rganamiz undan oldin sektor va segmentni farqini bilib olishimiz kerak demak mana bunday bu, bu, ko'rinishda bo'ladigan bo'lsak mana shu sohaning yuzini toping desa bizga segmentning yuzini topish nazarda tutilgan bo'ladi demak bu segment bo'lar ekan bunday pitsa ko'riishida eyishimiz mumkin bu demak shunda e, sektorning yuzi bo'ladi sektor yuzi bo'ladi bu segment yuzi bo'ladi xo'sh qanday qilib topamiz birinchi doira yuzini uh, bilamiz s barobar pi r er kvadrat deb pr kvadrat pi r kvadrat orqali topiladi buni bilib qo'yishimiz kerak bu doira yuzi bo'ladi ya'ni radiusi r ga teng bo'lgan doiraning yuzi ana endi mana bu e, sektor yuzini qanday qilib topib olamiz sektor yuzi e'tibor beramiz butun aytgan edik butun aylana mana bu aylanani oladigan bo'lsak mana shu nimaga teng bo'ladi 360 gradusga teng bo'ladi mana bu ham qanaqadir burchakka teng demak yashil b qoaylik mana shu ne, nechadir burchak bor to'g'rimi qanaqadir seta burchak deylik seta burchak yozishga qulay seta burchak deymiz ana nima qilamiz uch yuz oltmish gradusimiz e, per kvadratga teng bo'lsa per kvadrat yuzga ega bo'lsa shu seta burchagimiz e, gradusda e'tibor beramiz burchagimiz e, necha demak so'roq deb qo'yamiz farqi yo'q so'roq gradusga e, so'roq yuzaga teng bo'ladi proporsiya qilish orqali so'roqni topishimiz mumkin so'roq bu yerda mana shu sektorning yuzi bo'ladi demak o'sha burchak ko'paytirilgan pi r kvadrat taqsim uch yuz oltmish gradus yoki buni boshqacha tushunsak ham bo'ladi o'sha burchakni ko'paytirishimiz kerak pi r kvadrat yuzi nima edi bu aylananing yuzi o'sha aylanani teng uch yuz oltmish bo'lakchaga bo'ladigan bo'lsak ya'ni mana bu yerda oq bo'lakcha bilan mana bo'lib mana bitta bir gradusli qilib bo'laylik mana shu bir gradus bo'ldi mana shu burchagimiz bir gradus bo'ldi shu bir gradusda nechta bor uch yuz oltmish bo'lakda bor demak mana shu bir bo'lakchaning yuzi topish uchun nima qilamiz o'sha butun aylana yuzini 360 yuz oltmishga bo'lamiz ya'ni pi kvadratni 360 yuz oltmish gradusga bo'lamiz va nechta burchak bo'ladigan bo'lsa demak sta burchakni setaga ko'paytirib qo'yamiz demak mana shu bu yerda seta gradus o'lchovda radian emas aytgan edik radian va gradus o'lchovi bor hozir keyinchalik radiandan gradusga va gradusdan radianga qanday o'tishini ko'ramiz demak bu nima bo'ldi sektor yuzi bo'ldi sektor yuzi formulasi yuzi formulasi bo'ldi eslab qolamiz per kvadratni uch yuz o'n bo'lib shuncha bir burchakka shuncha gradusaga bo'lib qo'yish ko'paytirib qo'yishimiz kerak aniqroq ana endi nima qilishimiz kerak mana bunaqa ko'rinishdagi segment yuzini topishni o'rganamiz keling mana shu mana bu holatda mana shu yerda turibdi segment bor mana bu yerda man Port Port mana bizga mana shu segment yuzini topish so'ralgan bo'lsa nima qilamiz mana shu segmentni yuzini topish so'ralgan demak keling mayli yashil bilan bo'yab qo'ya qo'amiz mana shu yashil segment bila bo'yalgan yuzani topishimiz kerak qanday topamiz buni topish uchun demak mana bu radius rga teng bu ham r ga teng mana shu sektor yuzidan demak mana shu sektorni yuzidan mana shu uchburchakni yuzini rtas nima qiladi mana shu segment yuzi qoradi demak segment yuzini topish uchun mana shu hosil bo'lgan uni oxirgi nuqtalarni tutashtirishdan hosil bo'lgan sektor yuzidan mana bu yerda hosil bo'lgan uchburchak yuzini ayirib tashlaydigan bo'lsak mana shu yashil yuza kelib chiqadi demak u segment yuzi bo'ladi mana bu yerdan yozib qo'yamiz demak segment yuzi segment yuzi yuzi barobar bo'lyapti demak sektor yuzidan ayirib tashlaymiz demak sektor yuzi nimaga teng bo'ldi mana bunga seta ko'paytirilgan p r kvadrat taqsim 360 yuz oltmish gradus bo'ldi mana shundan ayirib tashlashimiz kerak mana bu uchburchakning yuzini bu uchburchak yuzinidmk bir taqsim ikki a b sinus orqali topamiz ya'ni mana bu yerga yozib qo'yamiz formulanidemak bir taqsim ikki a b sinus seta burchak orqali topamiz sinus seta bo'ldi shu formula orqali topamiz demak bir taqsim ikki a b a bni o'rnida ikkita radius kelyapti radius radiusga ko'paytirsak r er kvadrat bo'ladi va sinus seta bo'lyapti bu yerda yana sta nima radion o'lchov birligida bo'lyapti radian o'lchov birligida mana shu formulamiz hozir bu formulani eslab qolish keragi yo'q shunchaki usulni bilib olishimiz kerak bu demak segment yuzi bo'lyapti segment segment yuzi demak biz bir takrorlab olamiz mana doira yuzi bo'ldi doira yuzi edi mana bu sektor yuzi bo'ldi mana bu segment yuzi demak sektor yuzini topish olish uchun butun doira yuzini uch yuz oltmishga bo'lamiz va necha gradusli sektor bo'ladigan bo'lsa o'shanga ko'paytirib qo'yamiz segment yuzini topish uchun ana shu sektor yuzidan uchburchak yuzini ayirib tashlaydigan bo'lsak segment yuzi kelib chiqadi hozir bu formulalarni eslab qolishni hojati yo'q shunchaki usullarni eslab qolishingiz kerak bir ikkita misolarda ko'rsak birdan tushunarli bo'lib qoladi mana sektor va segment yuzidan ikkita misolni ko'ramiz mana birinchisining shartini o'qiymiz birinchi shartda demak markazi O nuqtada bo'lgan aylana AB yo'yining uzunligi 6 ga teng agar aylananing radiusi 4 ga teng bo'lsa oab sektorining yuzini toping deb misol sharti aytilgan keling ishlaymiz demak har bir bittasida chizma chizib olishimiz kerak mana markazi O nuqta bo'lgan aylana mana markazi o nuqta demak aylanamiz uncha o'xshamasa ham zarar yo'q ok, mana markazi aniqa bo'lgan aylana bo'lgan aylana o b yoyning a b yoyining uzunligi oltiga teng mana ab yoyimiz bor ab b yoyi bo'lyapti bu yoyning uzunligi oltiga teng bo'lyapti bu yoyimizni uzunligi oltiga teng demak bu qanaqadir tutashtiraylik mana radius mana radius tutashtirdik ana endi qaraymiz bo'lgan agar aylananing radius to'rtga teng bo'lsa demak radius to'rtga teng ekan to'rt emas keling to'rtni qo'yamiz Koyduk, mana, Hadi, A, için, mana burçakın, ke, bu yerga 4 ni qo'ydik mana 4 ni qo'ydik o AB sektorining yuzini toping demak mana bu sektorning yuzini topishimiz kerak bo'lyapti demak buni yuzini topib olishimiz uchun mana shu burchakning nima bilishimiz kerak qiymatini nechaga tengligini bilishimiz kerak bu uchun mana bu yoy uzunligini topamiz yoyni uzunligini topish uchun nima qilar edik demak 2 ikki ni, 2 ikki ni, bu yerda r ga teng bo'lyapti o'sha to'rtni uch yuz oltmishga bo'lardik va o'sha gradus necha burchak necha gradus bo'lsa o'shanga ko'paytirardik va tenglashtirardik yoy uzunligiga yoy uzunligini topish uchun butun aylanar uzunligini uch yuz oltmishga bo'lib o'sha burchakka ko'paytirardik yoy uzunligi kelib chiqadi burchakni topib olamiz bu yerda pi yo'q pi bu yerda nima deb qaraymiz hop mana bu to'rtlarni qisqartirib yuboramiz bu to'rt bilan qisqartiradigan bo'lsak bu yerda 90 qolar ekan a bu yerda 2 larni qisqartiradigan bo'lsak bu yerda 3 qoladi etta burchakni topadigan bo'lsak nima bo'ladi uchni to'qsonga 90 ga ko'paytiramiz 270 va 270 ni yetmishni ga bo'lamiz 270 taqsim pi gradusda bo'lyapti bu gradusda 270 yuz taqsim gradusga teng ekan mana shu burchagimiz ana endi qaraymiz Bu buning yuzini topish uchun nima qilardik demak pi r kvadratni pi r kvadrat ya'ni r bu yerda 4 ga, 4 kvadrati edi r kvadrato'rt p to'rtning kvadrati uch yuz oltmish gradusga bo'lib radiusga ko'paytiradik radus bu yerda 200, e, radius tea burchakka ikki yuz yetmish taqsim pi bo'ldi burchagimiz demak mana bu pi lar qisqarib ketadi bu bilan buni qisqartirish mumkin to'qsonga to'qsonga birdan to'qsonga qisqartiralik keling to'qsonga qisqartirsak bu yerda uch bu yerda to'rt qolar ekan bu to'rt bilan bitta to'rt qisqarib ketib to'rtni uchga ko'paytiradigan bo'lsak o'n ikkiga degan javob chiqyapti demak uning sektorning yuzi o'n ikkiga teng bo'lyapti demak birinchi savol edi bu xo'sh davom etamiz o'chiramiz ikkinchi savol ikkinchi savol demak uzunligi mg teng bo'lgan vatar to'qson gradusli joyga turadi demak mana xo'sh vatarni vata o'tkazamiz demak vatarning uzunligi ga teng u to'qson graduslik yotr -ra debdi de. ya'ni nima degani ularni markaz bilan tusashtiradigan bo'lsak bu aylana markazi markaz deydigan bo'lsak to'qson gradusli bo'ladi degan demak bu radius bu radius bo'ladi mana bu yerda qanaqa uchburchak hosil bo'ldi to'g'ri burchakli uchburchak hosil bo'ldi de. demak pifagor teoremasiga ko'ra m ning kvadrati teng bo'ladi r kvadrat qo'shilgan r kvadratga demak bundan ıı, m kvadrat barobar ikki r kvadrat bo'ladi bundan topishimiz mumkin m barobar yo' bizga m berilgan radiusni topishimiz mumkin bu yerdan bundan radiusni topishimiz mumkin m kvadrat taqsim ikki ya'ni ildizda m taqsim ildizda ikki bo'lyapti radiusni topdik shunchaki mana bizga radius bor ana endi hosil bo'lgan segmentni yuzini topishimiz kerak demak mana shu segmentning yuzini topishimiz kerak bo'lyapti bizdan sektor emas balki segment u uchun uchburchak sektor yuzidan uchburchak yuzini uzini demak sektor yuzini topish uchun p r kvadratni r nima bo'ldi m taqsim ikki m kvadrat taqsim ikki bo'ldi ya'ni p r kvadrat bo'lgani uchun buning kvadrati shunga teng bo'ldi p r kvadrat ya'ni bu ko'paytirish bu p r kvadrat r ni o'rniga m taqsim ilizda ikkini qo'ydi p r kvadrat taqsim 360 yuz oltmish ko'paytirilgan burchak to'qson gradus bo'lyapti bu nimaga teng bo'ldi bu sektor yuz ana endi sektor yuzdan uchburchak yuzini olib tashlashimiz kerak uchburchak yuzi bu radiusni radiusga ko'paytirib ikkiga bo'lishimiz kerak chunki to'g'ri burchakli uchburchak bo'lyapti to'g'ri burchak uchburchak yuzini topish uchun katetlarni ko'paytirib ikkiga bo'lishimiz kerak katetlar esa bu ikkita radius bo'lyapti davom etamiz shunda to'qsonlar qisqarib ketishi to'qsonlarni qisqartirishimiz mumkin sarkı, ekan birdan to'rt bo'ladi pi m kvadrat taqsim sakkiz bo'lar ekan demak pi m kvadrat p m kvadrat p m kvadrat taqsim 8, ayrilgan r kvadrat taqsim taqsim ikki bo'lyapti demak nima qilishimiz mumkin 4 mahraj ikk birdan 4 mahraj berib p taqsim sakkizni yo'q m kvadrat taqsim sakkizni qadan tashqari chiqarishimiz mumkin ekan shunda p ayrilgan demak 4 r kvadrat qolar ekan to'rt yo'q r qayerdan keldi bizga tushunmadim Aa, ha hozir demak uzr adashtirib yubordim erni o'rniga nima qo'yishimiz kerak m taqsim ildizda ikkini qo'yishimiz kerak demak mana bu yerda buni hisob kitoblar kerak emas mana shu hisob er kelingpastdan yoza qolamiz demak bu hisob kitob kerak emas mana bu rni o'rniga ham nimani qo'yishimiz kerak m taqsim ildizda ikkini qo'yishimiz kerak demak m taqsim ildizda ikki ko'paytirilgan m taqsim ildizda ikki bo'lishi kerak ana endi soddalashtirib hisoblashimiz mumkin mana bu yerda nima bo'ldi xo'sh qaraymiz to'qson unga qisqartiribuborib bu yerda 4 qoldi pi, pi abu, m kvadrat pi m kvadrat taqsim sakkiz hosil bo'ldi ana endi mana bu mni mga ko'paytirgan bo'lsak m kvadrat bo'ladi ildizda ikki illizda ikkiga ko'paytirsak ikki bo'ladi ikkini ikkiga bo'ladigan bo'lsak to'rt bo'ladi va ikki u mahraj beri yuboradigan bo'lsak va m kvadratni m kvadrat taqsim sakkizni qaqsdan tashari chiqishimiz mumkin ekan keln birinchi demak ikki ko'payirib yuborasik bu yerda ikki m kvadrat bu yerda sakkiz hosil bo'ldi demak mana bu n kvadrat taqsim sakkizni qarsdan tashqari chiqaradigan bo'lsak nima qo'ladi pi ayrilgan ikki qaorka m kvadrat taqsim sakkiz ko'paytirilgan pi ayrilgan ikki degan javobimiz bormi bor b javobda bo'lyapti demak bu aylana va aniqrog'i doiraning yuzi doira sektori va doira segmentining yuziga doir demak misollar edi